Hatta turganlarni his qilyapsizlarmisizlar? Siz qilayotganlaringiz bilinmayaptasizlar. Payg'ambarimiz alayhissalom yo'llab shu yo'lda. Boshqa birorta joyda bu joyda Rasulullohga yetgan ozor yetmagan Rasululloh alayhissalomning muborak boshlari yorilgan. Ishlari singan. Bu joyga biz bilasizmi nimaga keldik? Uhud tog'ini Rasululloh alayhissalom bizni yaxshi ko'radi. Biz uni yaxshi ko'ramiz deganliklarini yaxshi ko'ramiz deb keldik bu joylarga. Uhud jangi shu darajada tarixda qolgan kundan oldin ham bundan keyin ham bunaqangi joy bo'lmaydi. Dunyoda tog' ko'p azizlar. Bu tog' dunyoda yagona tog'. O'sha biror bir tog' Rasululloh alayhissalomga aytmaganlar. Tog'ga aytganlar biz seni yaxshi ko'ramiz deganlar. Biz o'sha joyga keldik mana aynan. Turgan joy, men turgan joy, sizlar hammasi joyda turgan joylar. Azizlar Rasululloh alayhissalom muborak qadamlari tegan. Ajomat shuni hurmatidan jasadlarni do'zaxga harom qilsin. Amin, amin. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Laka wal mulk. La sharika lak. La sharika lak.